Ama assalomu alaykum aziz obunachilar, aziz yurtdoshlar, sizlar bilan yana kamina Rashidjon Farmonov. Do'stlar, bu videorolikimiz Buxoro avtomobil bozoridan Lacetti narxlari bo'ladi. Lacetti'ni har xildan ko'rsatishga harakat qildim. O'rtoqlar 6000 dan boshlab Buxoroda normal Lacetti minsangizda bo'ladi o'rtoqlar. Ko'ringlar, albatta sizlarga yoqadi deb o'ylayman. Yurmaganlari ham bor, tozalaridan ham qo'yishga ko'proq ko'rsatishga harakat qildim. O'rtoqlar, albatta yoqsa egalariga telefon qilib bog'lanaverasizlar. Videomiz yoqsa bittadan like bosib, kommentarda fikrlaringizni yozib qo'yinglar. Bundan buyog'i ham sizlar so'ragan mashinalardan videorolik qilishga davom etamiz. Ertaga xudo xohlasa Toshkentga jo'nab ketamiz. Yakshanba kuni Toshkentdan video so'rovlar chiqadi. O'rtoqlar, barchalaringizga katta rahmat. Yangi yil ayyom, keyingi yilda ham xudo xohlasa yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Tanjolaringiz sog' bo'lsin, ko'rishguncha. 2001-yil ishlab chiqarilgan Lacetti 1.8 o'rtoqlar, kraskasi faqat galangasida radnoy mashina ko'rishlaringiz mumkin. Metan gazda qo'yilgan ekan 3-chi pokoleniyada 7.5 ming dollar kami bor avtomobil. Mashina xarajatlari qilingan, chexol taqilgan, polik tashlangan, mashinamiz pozitsiyasi 1, konditsionerlari bor avtomobil. Xullas, holat yaxshi, tavsiya qilamiz mana shu mashinani xarid qilishlaringizni. Kimga kim Lacetti qidirayotgan bo'lsa pulni ham kelishtiradigan joy bor dedilar. Metan gazlari bor mashinani. Holatlari ham akkuratni, sastyanada. Lacetti 1.8 mashinasi. Tomosha qilinglarchi, balonlari ham yaxshilik ko'rinyapti. Holatlari anchagina yurib beradigan baloni. Probeg qancha edi aka? 1 kun. 1 kun yurgani 100 ming. Kraskasi 99 ming. Kraskasi yo'q. Faqat kalinkasidangina olganman dedingiz. Radnoy mashina. Buni necha pul beraman? 7.5. Kelishamiz-a? Kelishamiz. 7 ga beramiz. Yo'q, 7.2 dan qaytdi. 7.2 dan qaytdi. 7.2 tepasida demak. Beramiz. O'zi oz qopdi, mo'ljarga xudo xolasa. Telefon nomeri aytib qo'ying aka. 441 4534. 4534. 91lik. 91lik. Xo'p. Nimacha aka, generalda beramiz. Hammasi bo'ladi. Hammasi bo'laveradi. Rahmat. Muammo bo'lmaydi. Yo'q. Aka, bozoringizga bersa rahmat. Sog' bo'ling. Hurmatli obunachilar, uyingizga chiroyli darvoza o'rnatmoqchi bo'lsangiz, Namangan darvozalarini sizlarga tavsiya qilamiz. Usta akalarimiz o'zlari etib o'rnatib, O'zbekistonning Luboy viloyatiga dastavka qilib, xudo xohlasa chiroyli qilib o'rnatib berishadi, pulidan ham chiroyli qilib kelishtirib berishadi. Mana usta akalarimiz bilan birga o'tiribmiz. O'zbekiston bo'ylab dastavkamiz tekin, xudo xohlasa Samarqand, Buxoro, Navoiy hamma yoqqa dastavkamiz bor. Luboy viloyatiga. Nomerlarimizni saqlaning tikli aloqaga chiqsa, Telegram, Imo, WhatsApp bor. Hammasi bor. O'rnatib beramiz. Borib o'rnatib berishadi, sizlarga tavsiya qilamiz. O'rtoqlar, sizlarga yana bir arzonroq Lacetti avtomobilni ko'rsatib o'taman. Mashina egalaridan bo'ladi. Xo'p, ko'pchilik bu yoqda egalar olib chiqishadi. Sergelidan farq qiladi anchagina. Buxoro mashina bozorida ko'pchilik dehqonlar chiqadi. Mashina 2011, 6700 narx so'rayapmiz dedilar. Kelishiladigan joy bor, mashinada gazi ham bor. Mashina tayyor. Mana metan gaz, ABS sistema, mashina motor yuvilmagan. Ko'rishlaringiz uchun assalomu alaykum. Yaxshisiz. 4-chi pokoleniya sizdan egasi. Ko'rishlaringiz mumkin mashina holatini. Kraskalar qanday aka? Shu bamfer. Krilo kapotlariga yetmagan hech qayerga. Gap yo'q. Mashinani balonlari ham yaxshi. Demeter balonlar taqilgan ekan. Pulti ham bormi aka? Ha, pul. Mijgar pult bor mashinada. Bakovoylarga nima qilingan ekan? Avrotchilari. Xo'sh, mana shu stenada yog'lar koja qilingan, polik tashalgan. 200 ming yurganmi aka? 217 ming yurgan. Ta bagajda bo'lsin aka. Kamchilik yo'qmi aka? Qado motor. Hamma joy-joyiga deyaptilar avtomobilni. Gazlari bor. Pastlari shuma izolyatsiya qilingan, zapaskasi ham bor. Aka, bu mashina egasidan-da shunaqami? Nima? Egasi o'zida shunday. Hech pul so'rayapmiz aka? 6700 aka, kelishamiz. Kelishamiz, ha? Naqd pul bilan bo'lsa chiroyli qilib beramiz. Telefon nomeringiz necha aka? Telefon nomeri 99lik. Aha. 668 6444. 6444. Barter qilamizmi aka mashina qo'shni bo'lsa? Faqat naqd pulmi? Farq yo'q. Kelishaveramiz, ha? Kelishamiz aka. Bozoringizga sizlarga rahmat. Telefon qilishlaringiz mumkin. 6700 kami bor Lacetti. Mana o'sha holat yaxshi egasidan. 12-yil ishlab chiqarilgan Lacetti. 10-yil ishlab chiqarilgan Lacetti. Buxoro mashina bozoridan. Qop-qora avtomobil. Ko'ringlarchi, sastenasi yaxshi, pozitsiyasi 2.
Gaz bor mashinada. Gaz. Orqasidan zapravka adashmasam. Plet qo'yilgan ekan, yumshoq balon qo'yilgan. Mashina holatlari yaxshi. Hozir nariyoqdan o'tib akadan informatsiyasini olamiz. Endi aka chiqmadilar. Aka o'nidan aylan. 2000-chi. Qancha yurgan aka? 104000 yurgan. Sen terim yürüyen. Telefon nomeri aytasizmi? 94-222-46 nomerga. Bo'lgan. Xo'sh, Pioner magnitofonlar qo'yilgan. Poliklari ketadi siz bilan. Aka, rahmat, bozoringiz bersin. Mashina holatlari zo'r. Ko'ringlarchi. 6000 ga qo'shganga Lacetti avtomobili bor. 2011-yil, 2-payzsa, 7200 so'rayapmiz. Probeg qancha yurgan, to'g'ri? 2 kurug yurgan. O'zini yurgani 200000. Gap yo'q. Gazi bor, ha? Metan 100-talligi bor, ABS bor, mashina mexanika. Signalizatsiya pult? Ha, mijigar. Mijigar bor. Rul qo'yilgan. Chexollari o'ziniki, rezinkalari bor mashina, mana shu stasiyonada. Mexanikasi mana 3-chi pokoleniya gaz emulyator avtomobilda. Shunga bemagan, balonlarichi, balonlar yuradimi o'lti bu? Hali yuradi ancha. Navoiyni mashinasimi to'g'ri bu? Qiz depaniki. Mana bu yoqlari shuma izolyatsiya qilingan yengilgina. Gazi 100 talik. Mana shu avtomobil ko'ringlarchi, Lacetti. 7200 dollar narx so'rashayotgan ekan. Avtomobil holati yaxshi. Kraskasini hozir so'raymiz. Kraskasi qana edi buni, to'g'ri? Tarqa bagajiga bor, tamom. Bagajmi? To'g'ri. Mana qozoncha joylarga o'tmaganmi? Yo'q, yo'q. U yoqlari joydami? Pulini qancha bilan kelishamiz? 7200 dan kelishtirib beramiz. Kelishamiz. 6,5 pullar bo'lsa, telefon qilsalar bitmaydi. 7 bo'lsa beraveradi. 7 naqdga ketadi. Barter variantga farq yo'q. Kelishaveramiz, mashina bo'lsa ham barter qilamiz. Xo'p, Daewoo bo'lsa bo'ldi. Daewoo bo'lsa, telefon nomeringiz nechta? 90646 5740. 5740 nomerga aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Mana 7000 dollarga Lacetti avtomobili. Buxoro avtomobil bozoridan. 2010-yilda ishlab chiqarilgan Lacetti 1.8 2 metani bor ekan avtomobil, ko'ringlar, 1.8. Xo'p, ABS bor mashinamiz farlariga. Uni qoshlar taqilgan ekan, bamper pastiga karboni uyimi, xullas anaqa spoiler ham taqilgan ekan avtomobilga. Qancha yurgan ekan? Bir kurug. 2010 dedingiz-a? Balonlari yaxshi ekan, hali. Balonchalari yaxshi. Gazi 3-chi pokoleniya. 90 talik balon avtomobilda Lacetti. 1.8 nikkel orqasida. 2010. Ko'rsatamiz bu yoqdan. Qo'yish aka tushirlar bu yoqdan ham chiqib. Qo'yish. Polik bor, rezinka bor mashinamizda. Holatlari zo'r. Yaxshi. Shunga. Shunga bo'lmagan. Motorlar zo'r mol aka? Yo'q, 1 grom yo'q emaydi. Pulti ham bormi? Pulini qancha qilib beramiz aka? 7800. 7800 ga kelishamiz, ha? Telefon nomeri aytasizmi aka? 93 452 43. Barter variantga aka? Yo'q, naqdga. Mana shu mashina. Bu 9-yilda ishlab chiqarilgan Lacetti 1.8 aka bu. 1.8 mashina, ko'ringlar. Qancha, 87000 probeg yurgan? Ha, 87. Kraskasichi? Yo'q. Toza. Gapi. Qo'yishlaringiz mumkin, balonlari ham zo'r. Nexen avtomobil holatlari ideal. Tomosha qilinglarchi, Buxoroda Lacetti narxlari qanaqa. Solishtirib ko'ringlar Toshkent bilan. Toshkentga o'rganib qolgandik, tilimiz kelishmayapti Buxoroda ish. Bastiyani Sergey deb o'rayapman.
Çehol takılgan, poli kılıngan, maşina. Kana. Bismillahirrahmanirrahim. Tamşaklıyla. Bu, önce maşina. Benzin. Hake benzin? Propan. Kaç euro adı propan? 72 euro. Propan kança bilan tüladı hake? Tugadı. Kança bilan tüladı değil mi? Zapravka bilan. 65. 65 TL'ye? Neç kilometre euro adı? Kilometre... 5 euro adı mı? 500 de... Bazı kış günde kem rakam yok. Ya kış günde sargı var. Propan iken bu şey. Propan da balon iken, gaz balon koyduğun iken. İşte iken. Gaz gaz. Toz öbürsüz yok. Nasıl itti? Kulun söyledik. Kulun hiç bir soru yok mu Zaki? Hançayı verir misin? Gelişemiz ha? Gelişemiz. Telefon numarı açsayız Zaki? 93'lük. 651. 651. 8875. 8875 numarı. Telefon kıp. Gelişiyor aslında. 8000 dolardan öte verir. General davranınız? Farkı yok. Kultu var mı şimdi? Yok. Kras kas çıkmayı lan bunu? Çıkmayı. Hop böyle. Rahmat Zaki? İşler olmaz. Sağ olun. X3, Cobalt, Gentra, Lacetti bir akit edildi. 2009 yılı işlem çıkarırken yine bir Lacetti. 1.8 avtomattan görsüldüğümüz. Bu koru avtomobil bozulardan ortakla. Ocaklı ilaçı maşinamız sudu içte kop getirdi. Hop, Mers fara maşinada. Metan gaz maşinada. Ama bor yana. Zapaskı joyda. Burada. Hop, Lacetti 1.8. Saka diske, balon. Olatı yakışı Demeter. Çihol. Bor, maşinada şumka, işilerde şumka bor. Oraya halat ortaya, linolumla kalıngan, rul koyulgan eken. Maşina, audio sistemi arıqap, ıqıp turuptu. Hop, gaz, çünkü bakalıyna maşinada. Lük bor. Olgas, açılas etti. Avtomat olan kajıkkenlerizde. ABS'yem bor maşinada. Kaç yürgen eke bu? 50 mitekem 2 kabar oldu. 50 bin TL'ye mi kanca? 2 kırık bile. 2 kırık. O 150 bin de? 2009. Bunu kaç soruyor musun? 7 bin de ama gelişemiz. Kras kasçı bunu? 40 foiz bu. 40 foiz kras kabı var? Uşak. Kırıla blan karnı. Kırıla karnı. 7 bin de ama ne kadar gelişemiz? 7 bin. Biliyor musun? Bu dar yegancılar yok. Uşak kredi ile yegancı. Uşak kredi ile yegancı. Çok böyle. 7 bin de gelişemiz. Ol karnımla veririz mi? Telefon numarası ne? 94. 93. 93. 63. 63 numarası. Allah aşkınızlarınız mümkün. Barter geçin, maşına gel. Yok yok. Nakt gel. Fakat pulge nakt diye gelişilerken joyu bu. Peki Rahman. Sağ olun. Maşallah sektiniz. Paracat paracat yok mu ki? Hadi oy. Ama 100 minus kutu var. Ama antradardan başka bir boş. Ama 100 akımın tapakalı iş kere minus kere. Minus kere gel. İş çıkmaydı ha? Yok. Bak böyle. Komplep girişiyor aslında. Asit. 2002 yıl Lacetti avtomobil dostlar. Bukhara avtomobil bozorda. Hop, avtomobil tam ocaklıyla. İki de krilos tam şurada bir kraskası var iken azra dediler. Hış. Kana. 1.8 maşına metan gaz bor. ABS bor, hidravlika bor. Avtomobil. Hazır en muammolik joyi gaz. Pult bor maşinada. Xullas. Xullas ishlarni ko'ramiz mashinani. Linolumla qilingan, xo'sh, chexollar taqilgan. Mashinamiz mexanika pozitsiyasi 1. Orqasi ochiladimi? Yala, yala. Yala. Orqasi ochiq. Muzlab qoldi. Orqasida metan gazlar qo'yilgan. Mashina. Holati yaxshi. 2012 kaç yürüyen hake? 1.4 değil ha, 1.5 kuruk ne? 1.5 kuruk ha, 1.50 mi? Kras kasçı? Tek kuruk. Hani taraf kurel mi? Şu yok kurel. Kulun hiç bir soruyor musun hake? 7 yarım. 7 yarım, kâmi boran? Gelişemiz. Hop böyle de. Telefon numarınız ne hake? 99'lik. Hı hı. Ne var ne? 99'lik. 210-91-90. 210-91-90 ha? Ne var? Yapayım. Hakkı telefon kılıçlarız mümkün. Buradan geliştirip verirler. Dolayısı maşinamızı yakışık olacağız. Güven kese sırası satınız.
gap yo'q. Mashina qurayman men. Mashina egasidan. O'zlari egasi mashinani. O'rtoqlar, Buxoro avtomobil bozoridan 2010-yil Lacetti 1.8 dan sotilgan do'stlar, mashina gazda qo'yilgan. Holatlariga baho berasizlar. Mash turishdi, chokki turibdi. Qancha yurgan dedingiz aka buni? 38 mingta halol aka. 138 mingta halol yurgani. Metan gazlari joyida. 4-inch pokolenyami gazi? Gaz 4-inch pokolenyami. Gaz kasi krilo kapotda bor. Krilo kapotda. Shu yoqda bor. Almashmagan-a? O'zining detali? Detal. Tur kapot almashgan. Kapot almashgan. Uni o'ziniki. Maronlar holati yaxshi. Aka ishlariga o'tib suyaklari? Yo'q, suyagi butun javob. Buni probegga ham javob. Probegga ham javob deyaptilar. Bitta arqasini ochib bera olaman aka. Mana mashinani ustalik gaz balloni qo'yilgan, zapaskalari ham bor. Mashina egasidanmi shunaqa aka? Tirikchilik emasmi? Yo'q. O'zlarining otlaridan mashina. Aka buni barter variantga kelishamiz yo'qmi? Qancha qilib beramiz naqdga aka? 7000 deyapmiz endi. Kam bor, kelishtirib beramiz. 7000dan ozgina o'tib beramiz-a? Ha, o'tamiz. Zanglari olinmagan ekan. Olingan, yana zang ko'targan. Ha, ozgina zang ko'targan mashinalari ko'rishlaringiz mumkin. Xo'p, qadoy motorda ish yo'qmi aka? Yo'q. 7000. Yo'q emaydi dedilar. 7000 so'rayaptilar, kami bor. Kelishtirib beradi Alloh xolasa. Qancha qo'ltiqni berasiz aka? Ha, kelishtiramiz. Kelishtiramiz-a? Qo'yib beraman. Mashina mexanika, signalizatsiya pult, mijgar bor. Rul qo'yilgan. Chexollari o'ziniki, rezinkalari bor mashina, mana shu stenada mexanikasi, mana 3-chi pokolenya gaz emulyator avtomobilda. Shunga bemagan, balonlarichi, balonlari yuradimi o'rtoq? Hali yuradi ancha. Navoiyni mashinasimi to'g'ri bu? Qiz depaniki. Mana bu yoqlari shuma izolyatsiya qilinganmi yengilgina? Gazi istalik. Mana shu avtomobil ko'ringlarchi, Lacetti. 7200 dollar narx so'rashayotgan ekan. Avtomobil holati yaxshi. Kraskasini hozir so'raymiz. Kraskasi qana edi buni to'g? Tarqa bagajiga bor, tamam. Bagajmi? Ha, to'g'ri. Ha, qozoncha joylarga o'tmaganmi? Yo'q. U yerlar joydami? Ha. Pulini qancha bilan kelishamiz? 7200 dan kelishtirib beramiz. Kelishamiz-a, 6.5 pullar bo'lsa telefon qilsalar. Bitmaydi. 7 bo'lsa beraveradi. 7 naqdga ketadi. Barter variantga farq yo'q. Kelishaveramiz, mashina bo'lsa ham barter qilamiz. Xo'p, Daewoo bo'lsa bo'ldi. Daewoo bo'lsa, telefon nomeringiz nechta to'g'ri? 90646 5740. 5740 nomeriga aloqa qilishlaringiz mumkin. Mana 7000 dollardan Lacetti avtomobili. Qora avtomobil bozoridan. 2012-yil ishlab chiqarilgan, xo'p, qora Lacetti avtomobillari ruxsat etilgan do'stlar, nomerni ko'rayotganingizda 80 Buxoro mashinasi. Avtomobil gaz bor, 4-inch pokolenya gaz. Mashinada ABS sistema, Delcor akkumulyator, holatlari faralari navolat qilingan ekan. Nechta yurgan to'g'ri bu? 98 ming yurgan. Bu necha yili? 12. 2012-yil. Pozitsiyasi 1. Avtomobil chexol bor, polig bor. Mashinada 7 ta poligda. Yangi polig tashab qo'yilgan. Gaz qachon qo'yilgan to'g'rimi? Gaz 18-mi? 18-yil gaz qo'yilgan avtomobilga. Gap yo'q. Mashina holati zo'r, mana. Istali gaz mashinada. Mana, orqasini yopdik. Avtomobil 98 ming yurgan, 2012. Pul necha puldi bilasizlar, to'g'ri? Xo'p, 12-yil mana pechatlari turibdi, Lacetti. PIN kodlari ham bor, Chevrolet, O'zbekiston. To'g'ri necha pul? 2012 8.5 ming dollar so'rashadi. Pozitsiyasi bir. Gazlik balonlari. Rapami nima? Metallik. Balonlari zo'r mashinani. Yangi balon ekanda, to'g'rimi? Ha? 8 ta bo'lyapti. 8.5 so'rayapti. To'g'ri telefon aytasiz. Parachalar ham modniy ekanda buni. 91 lik. 442. Aha. 4566. 4566 nomerga. Kelishlardan, to'g'rimi? Kelishlar. Mana shu Lacetti avtomobil qop qora.
bitti uçağımız. Ortaola körü ilaç 2013 yıl avtomat karabka lasetti. GCV, Brawl avtomat. Kapıdaşalı hake. Ha, o çıkıyken hake. Körü ilaç maşına 57 mi yürgen eken. Bana. Motor konası hem ideal ne? Benzin diyorken de hake? Ha, benzin. Yangi maşın. Yangi maşın çoğalı. Balonları? Pastaları hem yok. Balonlar yangi. Yangi 4 balon. Ha, pastası benzin. Hem yok ha? Yok yok. İşlerini hem görüş. İşlerini hem görüşleriz mümkün. Süveci maşına. Olatlar zor. Buradan boş karı fonksiyonlar var. Audio sistemleri bizim iki maşinanın. YouTube'a çıkaramız hake. Ana arkasını görüşleriz mümkün. Rashidjon Farmonov YouTube kanalı. Bana pas konuladılar ya. Zapas kası düşme gene? Ya yangi. Yangi ama cöyge cevap. Pulun ne pul soruyor musun? 10 bin, 10 bin. Bölüşü 10 bin hake. Bölüşü 10 bin mi? Gelişmeyimizin bir ikisi mi? 10 bin, 10 bin bölüşü. Lekin zöğür narkı ya. Boşka moşunda ya. Görgende yakışı zöğür. Moşun radnoy. Moşun radnoy ama yoga cevap. Aa cevap ama cöyge cevap. Telefon numarı ayıp koyayım. 394-10. 394-10 numarı. Ne çilik kod? 97 kod bulan. Barter variant koyayım mı? Ha köramız. Yaplaşalımız ha? Ha. Fak bulan. Telefon kılıçlarınız mümkün. Barter variant koyayım. Yolu büse. Gelişi kılıçlarınız mümkün. Moşine. İdeal 2013 avtomat. GCA avtomobil. Sergili moşine bozordan soruşturup göre ilaçı. Kanı bu koroda ne atlamı konaka. Lasetti avtomobilden görüştüğünüz üzere Sergili maşina bozor demokçıydım. Bukhara avtomobil bozordan Lasetti avtomat karopka. Lasetti'niz 2009 yıl Bruce Hackes maşinamız. Balonları Gentro yumuşak balon koyulgen. Saka diske maşinada. Orkası tanirovka gördük eğer fırsatı büse. Mercedes tofarala koyulgen. Çirolli nomer zaten kamera. Orkası da sporlar tokulgen. Avtomobil. 7 tanırovka bu mümkün moşinada. Salon kör ilacı var. Şittahşat. Mali burulla koyulgen. Avtomat karopka. Çihol, polik, linolum. Geçak koyulgen moşina. Tayyor. Olatta. Oldu açık şekilde. 4. Pakaline gazlar yan boreken moşinanın. Bana. Orkasından görünüşleri. Akaşım köpüken bu. 4. Pakaline gaz yan var gene. Kras kas çeke. Toza kras ke. Prabeyi kaç yürgen? Bırzı üstü yürgen. 4. Pakaline metanı bor. Maşine avtomat. İzgar pult gördük maşinada. Olatlar zür. Lük bor. Lasetti de. Avtomobil zür kastayına. Sagar kras kas rostan toza büse bulge. Erzeydi. Bunu neç pul kıveramız hake? 8 yarım gelişeceğiz ha. Telefon numarayı ayta sen bakayım. 9. Aha. 94. Aha. 120. 80 oldu. 90 TL'lik. 120 80 oldu. 120 80 oldu numarayı. Rahmat aka bozorunuz versin. Avtomobil şumka bo'lgan. Navrot qilingan. Tanirovka, tanirovkasiga ruxsat bormi? Aka ruxsati bormi tanirovkani? Arqa o'rlakkanmi yo? Polniga ruxsati bor ha? Gap yo'q.